ahamiyat berdilam. Turli xil unboxing, unpackinglar qiziq bo'lmay qoldi. O'zi ko'pchilik mendan so'rashyapti, nega kanalingizda unboxing qilmaysiz deb so'rashyapti. Chunki qiziq qolmadi unboxinglarni. Telefonlarni qutisidan chiqadigan narsalar hammasi taxminan bir xil. Nimani kutishingizni bilasiz, shuning uchun ma'nosi yo'q deb tuyulyapti. Ammo yaqinda ofisga kelsak, bizga telefon emas, hali ochilmagan yangi HP Victus'ni tashlab ketishibdi. Gamerlar uchun noutbuk. Xonaga shundoq kirishimiza bilan ko'zimizni shundoq kattalashib ketdi va boshimizga kelgan birinchi fikr, mana mashina unboxing qilsa bo'ladi. Va albatta birinchi bo'lib qiladigan ishimiz ushbu jarayonni sizlarga videoga olib berish edi. Undan keyin esa noutbukni test qilgani tushib ketdi. Chunki bu gamerlar uchun noutbukni albatta test qilish kerak. Hozir natijalarini ko'rsatib beraman. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadullo Abdullayevman, Paris, Bos. Demak, kompyuterni unboxing qilib bo'lgandan keyin qarasam, ichida hech qanday operatsion tizim o'rnatilmagan ekan. O'rganib qolgan ekanman kompyuterlar sotilayotganida darrov operatsion tizimi bilan sotilishiga. Xullas, siz ham bu narsani inobatda tuting. Agarda yangi ochilmagan HP Victus'ni sotib olmoqchi bo'lsangiz, ichida operatsion tizim bo'lmaydi va biroz pulni operatsion tizimni sotib olish uchun ham ishlatgan to'g'ri keladi. Agarda qaroqchilik bilan shug'ullanmoqchi bo'lmasangiz. Bu o'zi 16 dyumlik HP Victus. Display 144 Hz Full HD IPS matritsa. Protsessori Intel Core i5-12500H. Operativ xotirasi 16 GB'lik DDR5, ya'ni 2 8 GB'lik modul. Doimiy xotirasi 512 GB'lik NVMe PCI Express 4.0 SSD. Video kartasi 6 GB'lik Nvidia GeForce RTX 3060 va Hokazo. Qopqog'ini bir qo'lingiz bilan ochsangiz bo'ladi va bir kishi aytganidek, arzon noutbuklarni qimmat noutbuklardan mana shu jihat yordamida farqlasa bo'ladi. Bir qo'l bilan qopqog'i ochiladimi yoki yo'qmi? Ammo u bir qo'l bilan ochilsa ham, undan keyin u yoqqa bu yoqqa liqillab turadi. Bu esa g'ashingizga tegishi mumkin. Ha, aytgancha darrov narxiga kelsak, bu modelni taxminan 16 million so'mga xarid qilsangiz bo'ladi. Qaysi do'konlarda kafolat bilan xarid qilish mumkin ekanligini videoning tagida qoldirib ketganman. Agarda Victus'ni siz ushbu do'konlarda xarid qilsangiz, rasmiy Nuron servis markazining xizmatlari bilan foydalansangiz bo'ladi. Nega men buni sizlarga aytaman? Chunki ba'zi bir do'konlarda ushbu apparatni kafolatsiz ham sotishayotgan ekan. Shunga ehtiyot bo'linglar. Aytgancha, kafolat bo'yicha sotiladigan Victus'ni qanday qilib farqlash mumkin? Klaviaturasi aslida faqat inglizcha yoki faqat ruscha yoki faqat arabcha bo'lar ekan. Agar kafolati bo'lmasa, kafolati bo'lsa, ruscha ham, inglizcha ham bo'lar ekan. Lekin baribir bu 100% ishlaydigan sxema emas. Lekin tinchgina ana o'sha men aytgan do'konlardan xarid qilganingiz ma'qulroq. Endi ahamiyat bersangiz, noutbukni orqa taraflarida bir nechta issiqni chiqaradigan teshiklari mavjud. Apparat agarda qizishni boshlasa anchagina ovoz chiqaradi va undan tashqari korpus ham plastikdan bo'lgani uchun bu sovishiga yordam bermaydi. Endi qizish mavzusini ochdimmi, demak sekin-sekin testlarga ham o'tursak bo'ladi. Masalan, PC Mark 10 testida Victus 6402 ballni yig'di va undan tashqari xotirasining yozish va o'qish tezligi ham yomon emas, 2000 MB'dan oshiq. 3D Mark testida esa kompyuter 7172 ballni yig'di, ammo ahamiyat bersangiz, testning vaqti 5 daqiqadan o'tgandan so'ng
kompyuterning harorati 80 gradusdan oshib ketdi va kadrlar tezligi, ya'ni FPS tushib ketishni boshladi. Va o'yin o'ynash jarayonida bu ayniqsa Cyberpunk 2077 o'yinida sezildi. Grafikani maksimal darajagacha qo'yib qo'ygandan keyin o'yin boshida 45-55 FPS larda yurib berdi, lekin sal vaqt o'tgach 14-15 ga tushib ketishni boshladi va 200 daqiqadan keyin yana o'zini to'g'rilab oldi. Yana azgindan keyin yana tushib ketdi. Xullas, sikl ko'rinishda o'zini tutyapti o'yin. Agarda maksimal grafikada emas, pastroq grafikada o'ynasangiz, bu muammo boshqa uchramaydi deb o'ylayman. Ammo CS:GO'ni maksimal grafikaga qo'yib qo'yib o'ynashni boshlaganda sal-pal hayron qoldim, chunki o'yin umuman qotmasdan 250-350 FPS atrofida bemalol ishlashni boshladi. Ichiga o'rnatilgan mikrofon deb esa, men quloqchinlarni test paytida ulashimga to'g'ri kelmadi va bemalol teammate'larimni so'kib o'tirdim qishi o'ynagani uchun. Aytishlaricha men juda ham yaxshi eshitilgan ekanman. 2020-yilda chiqqan Control degan o'yinni ham sinab ko'rdim. U ham bemalol maksimal grafikada 70-90 FPS ni ko'rsatib beryapti. Tomb Raider, Far Cry, Uncharted kabi o'yinlar ham taxminan shu toifadagi o'yinlar hisoblanadi va agarda ularni ham maksimal grafikada shu HP Victus'da o'ynasangiz, taxminan shunaqa natijalar chiqib kelish kerak bo'ladi. Mana gaming uchun noutbukmi, demak, asosan o'yinlarga ahamiyat berdik. Endi agarda sal pal yana atroflariga qarasak, bir nechta portlarni ko'ramiz. Sanab o'taman. Bu yerda bitta Thunderbolt standartidagi USB Type-C bor, undan keyin Super Speed tizimidagi 3ta USB Type-A bor, SD karta uchun port, 3.5 mm'lik mini jack quloqchinlar uchun va albatta HDMI bilan Ethernet. Shunaqa gaplar, men nima deymanmi? Men CS:GO'da 300-350 FPS ko'rganimdan keyin maksimal darajalarda, ya'ni maksimal grafikalarda o'ylanib qoldim. MacBook'imda men o'yinlarni o'ynay olmayman. Mana shu noutbukni o'zimga qoldirsammikin deb o'ylab qoldim. Narxiga ham xuddi arzidgandek o'xshayapti. Chunki masalan qarang, bu yerda 144 Hz'lik IPS matritsa, Full HD, undan keyin GeForce RTX 3060, bu juda ham yomon emas. 16 GB operativka va 512 GB'lik NVMe PCI Express SSD. Intel Core i5 ham 12-chi avlodda, to'g'rimi? Bunaqa kompyuterni, ya'ni noutbukni yig'guningizcha qimmatroq bo'lib ketishi ham mumkin masalan. Shuning uchun sizlarga tavsiya qilgan bo'larmidim? Ha, chunki unaqa katta kamchiliklarni ham topamadim, to'g'risini aytsam, bu noutbukda. Ha, aytgancha, ETC esimdan chiqibdi-ku. Klaviaturasini bu yerda tagida chirog'i yonadi va kolonkalari Bang & Olufsen, yaxshi kompaniya. Sizlar reklama deysizlar, yaxshi apparat olib kelishsa nima qiling? Kamchiliklari kam bo'lsa nima qiling? nima deyi? Yomonlamayman-ku atilabdan. Xullas, shunaqa gaplar. Agarda u bu narsani aytish esimdan chiqqan bo'lsa, izohlarda yozib ketinglar yoki masalan olishmoqchi bo'lsanglar, yo bu baribir bo'lmaydi bu narxga, bu kompyuter demoqchi bo'lsanglar ham baribir izohlarga yozinglar. Gaplashib ko'ramiz. Siz esa Technoplov kanal dedingiz. Obuna bo'linglar, like bosinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Да, да, да. Меня не видно? Видно? Видно. Чтобы вас не было? Не видно? Нет. Попрёл? Фена не видно. Да. Не видно? Давай. Показал. Алла, хочу он урнат лгангли. О, бля. Четки. Начали. Ага, начали. Показал. Сейчас. Показал. Исчез.